Assalomu alaykum, hurmatli Elyoruz a'zosim kanalidagi podpischiklar. Mana Xudo xolasa Simmental, Greenford, Anguslaridan, Avlikonlaridan keldi. Soni 30 bitta buqalarni qaranglar mana. Buqa baqaman degan ishqibozlariga ko'chatlaridan, zonlaridan mana. Manzil Andijon tumani arilishda. Bu yerda narx navosi hozir 9 milliondan boshlab 11,5 milyonga davom. Soni 30 bitta. Udanlari bor. Arjati baqadigan emas, hammasini bitta olinglar. Bir qora qilib baqinglar. Xudo xohlasa baraka topasizlar. Tush. Go'zallar endi tushdi mana mashinadan. Doğalasa bakın baraka topasınlar. Optimiga 10 milyon so'mdan, soni 30 bitta. 9 milyondan boshlab 11,5 milyonga davr. Telefon nomer 93lik 416 77 75. Telegram, WhatsApplar ishlaydi. Telefon qilaverasizlar. Dastlabkasini qilib beramiz. Kelishilgan holda chet ellarga ham qilib beramiz. Buzalarni ko'rasizlar hali Xudo xolasa. Buzalarni ko'ringlar mana. Xo'sh. Dar go'zallar mana. Qolarni ko'ringlar. Sovuq qizillari ham zo'r qolmagan. Avlikonlari ham bor. Sarı smeshinlari ham bor mana. Toza ko'chatlar, zoti zo'r buqalarni. Kimda kim misol qimmat, ubu deyishlar mumkin, negativchilar. Bitta olib bunday baqib ko'ringlar. Farqini qilasizlar o'zingizlar misol. Baqib semirtirganda mana mashinasi Angus mana. Qimmat, qimmat deb negativchilar gapiravermanglar hozir zayfal qilib. Oldin baqib ko'ringlar bulardan bitta ikkita olib. Hoş. Hoş. Ko'rasizlar keyin. Bekarga qimmatmas ekan bu jonivorlar. O'zingizlar aytasizlar rahmatini. Shunaqa mollardan qilib beringlar deb. Telefon qilaverasizlar. Soni chegaralangan.